Assalomu alaykum. Qadrli obunachilar va kanalimiz mehmonlari. Bugun siz bilan shu qadar muhim, shu qadar yashirin bir mavzu haqida gaplashamizki, bu ma'lumot har bir mobil aloqa foydalanuvchisi uchun ishonchim komilki. Xuddi havodek zarur. Agar hozirda mobil aloqaga oyga juda ko'p pul sarflayotgan bo'lsangiz, lekin xizmat sifati yoki hajmi sizni qoniqtirmayotgan bo'lsa, demak siz to'g'ri joyga keldingiz. Bugun men sizga operatorlar qat'iyan sir saqlaydigan, odatda ochiqchasiga e'lon qilmaydigan, lekin har birimiz uchun juda foydali bo'lgan maxfiy tariflar va maxsus takliflar haqida butun haqiqatni ochib beraman. Bu ma'lumotlar sizga nafaqat pulingizni tejashga, balki aloqa sifatini ham oshirishga yordam beradi. Shunday ekan, hoziroq kanalimizga obuna bo'lishni, videoga like bosishni unutmang. Chunki bu ma'lumotlar haqiqatan ham har kimga tegishli va hammamiz buni bilishimiz shart. Muammoning mohiyati ilgari qanday edi va hozir nimalar o'zgarib keling avvalo. Operatorlarning tarif siyosati qanday o'zgarganini bir ko'zdan kechiramiz. Katta ehtimol bilan aksariyat telekommunikatsiya xizmatlari foydalanuvchilari ushbu sanoatning o'zgaruvchan tabiati haqida to'liq tasavvurga ega emaslar. Ilgari, taxminan 10 yil oldin mobil aloqa bozori ancha sodda edi. Operatorlar asosan qo'ng'iroqlar daqiqalari va SMS xabarlari hajmi bo'yicha raqobatlashardi. Tariflar odatda bir nechta asosiy toifaga bo'lingan bo'lib, ular orasida tanlov qilish nisbatan oson edi. Minimal, o'rtacha va maksimal. Har bir tarif ochiq, oydin e'lon qilinardi. Shaffoflik darajasi ancha yuqori edi va mijozlar nima uchun pul to'layotganliklarini aniq bilishardi. Operatorlarning asosiy maqsadi yangi abonentlarni jalb qilish va bozordagi ulushni oshirish edi. Reklama kompaniyalari ham asosan eng yaxshi daqiqalar yoki eng arzon SMS narxlari atrofida qurilgan bo'lardi. Biroq bugungi kunga kelib vaziyat tubdan o'zgardi. Mobil aloqa bozori to'yganlik darajasiga yetdi. Ya'ni yangi abonentlarni jalb qilish ancha qiyinlashdi. Operatorlar o'z daromadlarini oshirishning yangi usullarini izlashga majbur bo'ldilar. Internetning keng tarqalishi va smartfonlarning kundalik hayotimizga chuqur kirib kelishi bilan aloqa xizmatlarining mohiyati ham o'zgardi. Endi odamlar nafaqat qo'ng'iroq qilish va SMS yozish uchun, balki birinchi navbatda internetdan foydalanish, ijtimoiy tarmoqlarda muloqot qilish, video tomosha qilish va onlayn o'yinlar o'ynash uchun mobil aloqadan foydalanmoqdalar. Bu esa operatorlarga tariflarni murakkablashtirish, turli xil qo'shimcha xizmatlar va cheksiz internet paketlarini taklif qilish uchun keng imkoniyatlar yaratdi. Hozirgi kunda operatorlarning strategiyasi faqat yangi mijozlarni jalb qilishdan ko'ra, mavjud mijozlarni ushlab qolish va ulardan ko'proq daromad olishga qaratilgan. Bu maqsadga erishish uchun ular loyallik dasturlari, shaxsiy takliflar va yashirin tariflar kabi vositalardan foydalanishmoqda. Operatorlar har bir mijozning foydalanish odatlarini, xarajatlarini va ehtiyojlarini diqqat bilan tahlil qiladilar. Katta ma'lumotlar, big data texnologiyalari yordamida ular har bir abonent uchun noyob profil yaratadilar va shu profilga mos keladigan eng maqbul tarifni taklif etishga harakat qilishadi. Ammo bu eng maqbul taklif har doim ham mijozning o'zi uchun eng foydalisi bo'lmaydi, balki operator uchun eng daromadsiz bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, ba'zi tariflar ochiqchasiga reklama qilinmaydi. Chunki ular juda foydali bo'lib, agar ular ommaga e'lon qilinsa, operatorlar uchun katta xarajatlarga olib kelishi mumkin. Masalan, operatorlar ayrim mijozlarga, ayniqsa uzoq yillik yoki yuqori xarajatli mijozlarga bozordagi umumiy takliflardan ancha yaxshi shartlar bilan xizmat ko'rsatishga tayyor bo'lishadi. Faqatgina ular raqib operatorga o'tib ketmasliklari uchun. Bu yashirin tariflar ba'zan arxividagi tariflar qatoriga kirishi yoki faqat maxsus taklif sifatida taqdim etilishi mumkin. Operatorlarning bunday strategiyasi shaffoflikni kamaytiradi va ko'plab mijozlar o'zlari uchun eng maqbul taklifni bilmasdan ko'proq pul to'lashga majbur bo'lishadi. Shu sababli bu videoda biz ana shunday maxfiy imkoniyatlarni qanday qidirish va ulardan qanday foydalanish haqida gaplashamiz. Birinchi asosiy ism, nimalarni bilishingiz kerak, kim xavotir olsin va kim olmasin, keling endi eng asosiyga o'tamiz. Bu maxfiy tariflar nima ekanligini, ular kimga mo'ljallanganini va kimlar e'tibor berishi kerakligini tushunib olaylik. Bu ma'lumotlar nafaqat pulingizni tejash, balki aloqa xizmatlaridan yanada samarali foydalanish uchun ham juda muhimdir. Bilishingiz kerak bo'lgan narsalar, barcha tariflar ochiq reklama qilinmaydi. Bu eng muhim nuqta. Operatorlarning veb saytlarida yoki reklama bannerlarida ko'rib turgan tariflar
Bu butun takliflar ro'yxatining kichik bir qismidir xolos. Ko'plab operatorlar xususan mijozlarni ushlab qolish, raqobatchilardan tortib olish yoki ma'lum bir segmentdagi mijozlarga maxsus xizmat ko'rsatish uchun mo'ljallangan tariflarga ega. Bular odatda loyallik tariflari, korporativ tariflar, hatto jismoniy shaxslar uchun ham mo'ljallangan versiyalari bor yoki hatto arxividagi tariflar bo'lishi mumkin. Ular eski foydalanuvchilar uchun hali ham amal qiladi va ba'zi hollarda yangi foydalanuvchilarga ham taklif qilinishi mumkin. İki shaxsiy takliflar mavjud. Operatorlar sizning foydalanish profilingizni tahlil qilib, sizga individual takliflar yuborishi mumkin. Bu takliflar SMS orqali yoki operator ilovasida paydo bo'ladi. Lekin muammo shundaki, ba'zan bu takliflar o'z-o'zidan kelmasligi mumkin. Siz ularni so'rashingiz kerak bo'ladi. Ommaviy va maqsadli guruh tariflari o'rtasidagi farqni tushunish. Ommaviy tariflar hamma uchun bir xil shartlarni taklif qiladi va keng miqyosda reklama qilinadi. Maqsadli guruh tariflari esa ma'lum bir xususiyatlarga ega bo'lgan mijozlar guruhiga mo'ljallangan bo'ladi. Masalan, juda ko'p internet ishlatadigan yoshlar uchun, ko'proq qo'ng'iroq qiladigan tadbirkorlar uchun yoki chet elga ko'p qo'ng'iroq qiladigan fuqarolar uchun. Operatorlar bunday guruhlarni aniqlash uchun sizning ma'lumotlaringizni tahlil qiladilar. Kim xavotir olishi kerak? Mobil aloqaga oyiga ma'lum bir miqdordan, masalan 50 ming so'mdan ko'proq pul sarflayotgan har bir kishi. Chunki aynan siz operator uchun qimmatli mijoz hisoblanasiz va sizni ushlab qolish uchun ular ko'proq imtiyozlar taklif qilishlari mumkin. Bir xil operator bilan juda uzoq vaqtdan beri bo'lgan, lekin tarif rejasini hech qachon o'zgartirmagan foydalanuvchilar. Ehtimol siz eski, hozirgi bozor sharoitlariga mos kelmaydigan tarifda o'tirgandirsiz. Asosan internetdan foydalanadigan yoki aksincha, asosan qo'ng'iroq qiladigan, ammo muvozanatli, ya'ni ham internet ham daqiqalar o'rtacha tarif rejasida bo'lgan foydalanuvchilar. Sizning haqiqiy ehtiyojlaringizga mos kelmaydigan tarif uchun ortiqcha pul to'lashingiz mumkin. Hozirgi tarif rejasi o'zining haqiqiy foydalanishiga mos kelmaydi deb hisoblaydigan odamlar. Agar sizda har oyda gigabaytlar yoki daqiqalar ortib qolsa yoki aksincha tez tugab qolsa, demak sizga mos tarif topishingiz kerak. Kim xavotir olmasa ham bo'ladi, lekin baribir tekshirish foydali. Juda kam pul to'laydigan, minimal tarif rejalarida bo'lgan yoki kamdan kam pul to'ldirib prepaid tizimidan foydalanadigan foydalanuvchilar. Ularga maxsus takliflar kamdan kam bo'lishi mumkin. Chunki ularning operator uchun qadri pastroq deb hisoblanadi. Yangi joriy qilingan, juda raqobatbardosh ommaviy tariflarda bo'lganlar. Ularning shartlari hozircha bozordagi eng yaxshisi bo'lishi mumkin, lekin baribir tekshirib ko'rish ortiqcha bo'lmaydi. Chunki yashirin tariflar har doim ham bor. Keling, bir nechta aniq misollarni ko'rib chiqaylik. Bir misol, uzoq muddatli abonentning ahvoli. Tasavvur qiling, siz 7 yildan beri bir xil operatorning mijozisiz. Har oy 7 ming so'm to'laysiz va buning evaziga gigabit internet va ingan daqiqa qo'ng'iroq qilasiz. Bu tarifni 3-4 yil oldin ulagansiz va o'shanda u juda foydali bo'lib tuyulgan. Operatorning jamoatchilikka e'lon qilgan yangi tariflariga qarasangiz, ulardan hech biri siznikidan yaxshiroq emasdek tuyuladi. Aksincha, ko'proq pulga kamroq xizmat taklif etilmoqda. Ammo operatorning ichki tizimida siz kabi uzoq muddatli va barqaror mijozlarni ushlab qolish uchun maxsus loyallik tariflari mavjud. Sizga 55 ming so'm evaziga 1 gigabit internet va cheksiz tarmoq ichidagi qo'ng'iroqlar taklif qilinishi mumkin. Bu tarif operatorning veb saytida yo'q, uni reklama bannerlarida ham ko'rmaysiz. Bunday tarif aynan siz kabi boshqa operatorga o'tib ketish ehtimoli bor deb hisoblanadigan, lekin qimmatli abonentlarga taklif qilinadi. Operator sizni yo'qotishni istamaydi. Shuning uchun yopiq sharoitlarda yaxshiroq taklif berishga tayyor. Siz oyiga 25 ming so'm tejaysiz va 2 barobar ko'proq internetga ega bo'lasiz. 2 misol, korporativ light tariflari. Siz freelancer yoki kichik tadbirkorsiz, rasman bir katta kompaniyaga tegishli emassiz. Operatorlarning korporativ tariflari odatda juda foydali bo'ladi, lekin ular faqat yuridik shaxslar uchun mo'ljallangan deb hisoblanadi. Aslida esa ba'zi operatorlar kichik biznes egalari, individual tadbirkorlar yoki hatto faol jismoniy shaxslar uchun korporativ light yoki biznes paket deb nomlangan, lekin ommaviy reklama qilinmaydigan tariflarga ega. Masalan, jamoatchilikka e'lon qilingan tarif 35 ming so'mga 5 gigabit internet va 300 daqiqa qo'ng'iroqni taklif qilgan bo'lsa,
siz maxsus murojaat orqali 25 ming so'mga 8 gigabayt internet va 500 daqiqa qo'ng'iroqni olishingiz mumkin. Bu tarif sizning faol shaxs yoki biznes bilan shug'ullanishingizni hisobga olgan holda taklif qilinadi. Bu kabi tariflar odatda kichik guruhlarga yoki mijozlarni jalb qilish bo'yicha agentliklar orqali taklif etiladi. Lekin bevosita operator ofisida so'rash orqali ham ularga erishish mumkin. O'tib misol arxividagi lekin ustun tariflar. Ba'zi foydalanuvchilar bir necha yillardan beri eski tarif rejasida bo'lishadi. Misol uchun, kimdir 40 ming so'm evaziga 25 gigabayt internet oladigan tarifda o'tiradi. Bu tarif operatorning rasmiy veb-saytida yo'q. U allaqachon arxivga o'tkazilgan. Yangi ommaviy tariflar esa 40 ming so'mga atigi ketik 10 gigabayt internet taklif qiladi. Operator yangi mijozlar uchun eski, juda foydali tariflarni reklama qilmasdan ularni shunchaki arxivga o'tkazadi. Lekin sizga o'xshagan eski mijozlar ushbu tariflarda qolib ketishadi. Agar siz bunday eski tarifda bo'lsangiz, uni saqlab qolishga harakat qiling. Lekin agar siz yangi tarifga o'tishni xohlasangiz va undan afsuslanmaslik uchun operatoringiz bilan bog'lanib, arxivdagi tariflar ichida menga mos keladigan biron bir maxsus taklif bormi deb so'rang. Ba'zida xususan arxivdagi tariflar orasidan yangi, ammo umumiy reklama qilinmaydigan, sizning foydalanish juda mos keladigan tarif topish imkoniyati mavjud bo'ladi, misol. Internetga moyil yoki qo'ng'iroqlarga moyil foydalanuvchi. Bir foydalanuvchi asosan ijtimoiy tarmoqlar va messenjerlar orqali muloqot qiladi. Kam qo'ng'iroq, kam SMS, lekin ko'p internet. Boshqa bir foydalanuvchi esa biznesi tufayli juda ko'p qo'ng'iroq qiladi, lekin internetdan kam foydalanadi. İkisi ham umumiy muvozanatli tarifda. Misol uchun 60 ming so'm evaziga 15 GB internet va 2000 daqiqa. Internetga moyil bo'lgan foydalanuvchi uchun operatorning yashirin ijtimoiy media deb nomlanuvchi. Garbi 5000 so'mga ijtimoiy tarmoqlarga cheksiz internet va 5 GB asosiy internet plus 500 daqiqa taklif qiladigan tarifni bilishi foydali bo'ladi. Qo'ng'iroqlarga moyil bo'lgan foydalanuvchiga esa biznes qo'ng'iroqlar deb nomlanuvchi 70 ming so'mga tarmoq ichida cheksiz qo'ng'iroqlar, boshqa tarmoqlarga 3000 daqiqa va 3 internet taklif qiladigan tarifni taklif qilish mumkin. Bu tariflar ommaviy emas. Ular faqatgina ma'lum bir foydalanish odatlariga ega mijozlar segmentiga mo'ljallangan va faqatgina operator bilan bevosita bog'langan holda ma'lumot olish mumkin. Ko'rib turganingizdek, operatorlar bozordagi raqobatbardoshlikni saqlab qolish va mijozlarni o'zlarida ushlab turish uchun juda ko'p ichki mexanizmlardan foydalanishadi. Ushbu mexanizmlarni tushunish sizga faqatgina pulni tejashga emas, balki aloqa xizmatlaridan yanada o'ngli va samarali foydalanishga yordam beradi. Ikkinchi asosiy qism qoidalarga istisnolar, tuzoqlar va noo'rin nuanslar, yashirin tariflar dunyosi nafaqat afzalliklar, balki ba'zi murakkabliklar, kutilmagan jihatlar va hatto potensial tuzoqlarni ham o'z ichiga oladi. Ulardan xabardor bo'lish sizni kelajakdagi noxush vaziyatlardan himoya qiladi va to'g'ri qaror qabul qilishga yordam beradi. Qoidalarga istisnolar 1. Geografik cheklovlar. Ba'zi yashirin tariflar faqat ma'lum bir hududlar yoki viloyatlar uchun amal qilishi mumkin. Bu operatorning o'sha hududdagi raqobat strategiyasi yoki texnik imkoniyatlari bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Masalan, bir viloyatda internet infratuzilmasi yaxshiroq bo'lsa, o'sha yerda internet paketlari arzonroq yoki kattaroq hajmli bo'lishi mumkin. Operator bilan muloqot qilishda buni aniqlashtirish muhim. 2. Aksiyaviy davrlar. Yashirin tariflar ba'zan qisqa muddatli aksiyalar doirasida taklif etiladi. Masalan, 3 oyga eximadli chegirma, keyin standart narx. Ammo bu aksiyalar tugagandan keyin ham ba'zi holatlarda sizga ushbu yashirin tarifning yaxshilangan versiyasi taklif etilishi mumkin. Eng muhimi, birinchi taklifini qabul qilmasdan turib, uning muddati tugagach nima bo'lishini va keyingi shartlar qanday bo'lishini so'rang. 3. Boshqa xizmatlarga bog'liqlik. Ba'zi yashirin takliflar mobil aloqadan tashqari boshqa xizmatlar bilan birgalikda taqdim etilishi mumkin. Masalan, uy interneti luks mobil aloqa paketlari. Bu holatda siz umumiy hisobda ko'proq tejashingiz mumkin. Ammo agar sizga faqat mobil aloqa kerak bo'lsa, bunday taklif unchalik mos kelmasligi mumkin. Shuning uchun har doim paketning barcha qismlarini diqqat bilan o'rganib chiqing va o'zingizga nima kerakligini aniq belgilab oling. Tuzoqlar 1. Juda yaxshi bo'lishi mumkin bo'lgan takliflar. Ba'zan yashirin takliflar shunchalik jozibador bo'ladiki, ular shubha uyg'otishi mumkin. Har doim mayda yozilgan matnlarni fine print o'qing.
tezlik cheklovlari, adolatli foydalanish siyosatlari, fair usage policy. Yashirin o'rinlar yoki avtomatik yangilanish shartlari mavjudligini tekshiring. Ba'zi cheksiz tariflar ma'lum bir hajmdan keyin tezlikni cheklashi mumkin. 2. Yashirin tariflarning avtomatik yangilanishi. Ba'zi maxsus tariflar avtomatik tarzda yangilanmasligi yoki ular shartlari xabarsiz o'zgarishi mumkin. Shuning uchun har bir tarifning avtomatik yangilanish shartlarini va narx o'zgarishlari haqida ogohlantirish mexanizmlarini aniqlab oling. Bu ayniqsa ma'lum bir muddatga amal qiladigan aksiyaviy tariflar uchun juda muhimdir. Eski afzalliklarni yo'qotish. Yangi yashirin tarifga o'tish orqali siz hozirgi eski tarifingizdagi ba'zi noyob imtiyozlarni yo'qotishingiz mumkin. Masalan, ba'zi eski tariflarda qo'ng'iroqlar bir necha yil oldingi narxlarda hisoblangan yoki SMS narxi hozirgidan ancha arzon bo'lgan. Shuning uchun har doim yangi tarifga o'tishdan oldin hozirgi tarifingizning barcha afzalliklari va yangi tarifning shartlarini solishtiring. Bir xizmat bo'yicha yutib, boshqasi bo'yicha yutqazib qo'ymasligingizga ishonch hosil qiling. 4 ortga qaytishning qiyinligi. Yangi tarifga o'tgandan so'ng avvalgi arxividagi tarifingizga qaytish qiyin yoki imkonsiz bo'lishi mumkin. Shuning uchun qaror qabul qilishdan oldin barcha jihatlarni chuqur o'rganib chiqing va operator maslahatchisidan qayta tasdiqlashni so'rang. Noo'rin nuanslar. Biri operatorning ichki segmentatsiyasi. Operatorlar o'z mijozlarini bir necha toifaga ajratadilar. Qiyma narx har bir abonentdan o'rtacha daromad, ketish xavfi, chun risk, foydalanish odatlari. Yashirin takliflar ko'pincha aynan shu segmentlarga moslashtiriladi. Agar siz operator uchun qimmatli va ketish xavfi yuqori mijoz bo'lsangiz, sizga yaxshiroq taklif berish ehtimoli yuqori. 2. Mijozlarga xizmat ko'rsatish agentining xohishi. Ba'zi operator xizmat ko'rsatish agentlarida boshqalarga qaraganda ko'proq vakolat yoki maxsus takliflarga kirish imkoniyati mavjud. Ularga duch kelish uchun ba'zan qat'iyatlilik kerak bo'ladi. Bir agentdan aniq javob ola olmasangiz, boshqasiga murojaat qilishdan yoki menejer bilan bog'lanishdan tortinmang. Mijozlarni ushlab qolish bo'limi takliflari. Agar siz yuqori hisoblar haqida shikoyat qilib, qo'ng'iroq qilsangiz yoki hatto operatorni o'zgartirmoqchi ekanligingizni aytsangiz, operatoringizning retention department, mijozlarni ushlab qolish bo'limi sizga yaxshilangan tariflar taklif qilishi mumkin, faqatgina siz ulardan ketmasligingiz uchun. Bu ayniqsa uzoq muddatli va sadoqatli mijozlar uchun juda samarali usul. 4. Oila yoki guruh tariflari. Ko'pincha oilaviy yoki guruh tariflari yakka tartibdagi tariflarga qaraganda ancha foydali bo'ladi. Biroq ular har doim ham individual tariflar kabi ochiqchasiga reklama qilinmaydi. Agar sizda oila a'zolari yoki do'stlaringiz bir xil operatordan foydalanayotgan bo'lsa, bunday paketlar haqida so'rashdan tortinmang. Bu jihatlarni bilish sizga yashirin tariflar dunyosida yanada ishonchli harakat qilishga va eng yaxshi taklifni topishga yordam beradi. Har doim shartlarni diqqat bilan o'rganib chiqing va qaror qabul qilishdan oldin barcha savollaringizga javob olishga harakat qiling. Amaliy maslahat: foydalanuvchi nima qilishi kerak? Endi esa barcha nazariy bilimlarni amalda qo'llash vaqti keldi. Men sizga aniq bosqichma-bosqich ko'rsatmalar beraman. Shunda siz yashirin tariflarni topish va ulardan foydalanish uchun qanday harakat qilishingiz kerakligini bilib olasiz. Bu jarayon ozgina vaqt va qat'iyat talab qilishi mumkin, lekin ishonchim komilki, buning natijasi sizni albatta xursand qiladi. Birgadam, hozirgi foydalanish profilingizni tahlil qiling. Bu eng birinchi va eng muhim qadamdir. Siz aslida qancha internet, MB, GB, qancha qo'ng'iroq daqiqalari va qancha SMS xabarlari ishlatayotganingizni aniq bilishingiz kerak. Buni amalga oshirish uchun operatoringizning mobil ilovasidan yoki shaxsiy kabinetidan foydalaning. Ba'zi operatorlar batafsil hisobotlarni taqdim etadi. U yerda oxirgi bir necha oy davomidagi foydalanish statistikangizni ko'rishingiz mumkin. Bu ma'lumotlar sizga qaysi yo'nalishda tarif qidirish kerakligini tushunishga yordam beradi. Ehtimol sizga ko'proq internet kerakdir yoki aksincha asosan qo'ng'iroq qilasiz. Bu tahlil sizning hozirgi tarifingizga qanchalik mos kelishini yoki ortiqcha pul to'layotganingizni ham aniqlashga yordam beradi. Masalan, agar siz har oy 1 gigabayt internet uchun pul to'lasangiz, atigi 3 gigabayt ishlatayotgan bo'lsangiz, demak siz ortiqcha to'laysiz. Aksincha, agar siz doimiy ravishda qo'shimcha paketlar xarid qilsangiz, demak hozirgi tarifingiz yetarli emas. 2 qadam. Ochiq e'lon qilingan tariflarni o'rganing. Hatto yashirin tariflarni qidirayotgan bo'lsangiz ham,
bozordagi ochiq takliflarni bilishingiz muhim. Barcha operatorlarning faqat o'zingiznikining emas, rasmiy veb-saytlariga kiring va ularning joriy tarif rejalarini diqqat bilan o'rganib chiqing. Qaysi operator qanday shartlarda nimalarni taklif qilayotganini tushuning. Agar O'zbekistonda tariflarni solishtirish bo'yicha maxsus veb-saytlar mavjud bo'lsa, masalan, Tarif.uz kabi ulardan foydalaning. Asosida o'zingiz qo'lda solishtirib chiqing. Bu ma'lumotlar sizga operator bilan muloqot qilishda muzokara qilish uchun asos bo'ladi. Sizning argumentlaringiz bor bo'ladi. Sizning raqobatchilaringiz X summasiga I miqdoridagi xizmatni taklif qilmoqda. Siz menga nima taklif qila olasiz? 3 qadam. Savollaringizni tayyorlang. Operator bilan bog'lanishdan oldin aniq savollar ro'yxatini tuzing. Shunchaki yaxshiroq tarif bormi deb so'ramang. Aniqroq va maqsadliroq bo'ling. Masalan, bunday savollardan foydalaning. Mening xizmat muddatini hisobga olgan holda, mening uchun maxsus loyallik dasturi tariflari bormi? Sizning arxiv tariflaringiz orasida mening hozirgi foydalanishimga mos keladigan biron bir taklif mavjudmi? Men ko'p internet ishlataman, ko'p qo'ng'iroq qilaman. Men uchun maxsus data oriental internetga moyil yoki chal oriental qo'ng'iroqqa moyil takliflar bormi? Sizda yuridik shaxslar uchun mo'ljallangan korporativ tariflarning jismoniy shaxslarga moslashtirilgan variantlari mavjudmi? Menga boshqa operatorning nomini aytishingiz mumkin. Bunday taklifi ma'qul kelmoqda. Siz menga shunga o'xshash yoki undan yaxshiroq shartlar taklif qila olasizmi? Bu savollar operator xizmat ko'rsatuvchisini sizga standart javoblar bermasdan chuqurroq variantlarni qidirishga undaydi. 4 qadam. Operatoringiz bilan bog'laning. Onlayn chat ilovada qo'llab-quvvatlash. Dastlab onlayn chat orqali yoki operatorning mobil ilovasi orqali murojaat qiling. Bu birinchi tekshiruv uchun yaxshi. Lekin odatda ular faqat ommaviy tariflar haqida ma'lumot beradi. Ba'zan esa omadingiz kelib, ular sizga qandaydir shaxsiy taklifni topib berishi mumkin. Qo'ng'iroqlar markazi. Eng muhimi, operatorning qo'ng'iroqlar markaziga qo'ng'iroq qiling. Xushmuomala bo'ling, lekin qat'iyatli bo'ling. Agar standart javob olsangiz, yuqori malakali mutaxassis yoki mijozlarni ushlab qolish bo'limi bilan gaplashishni so'rang. Ularga o'z foydalanish profilingizni tushuntiring va agar ular sizga raqobatbardosh taklif bera olmasalar, operator o'zgartirishni ko'rib chiqayotganingizni ayting. Bu tahdid operatorlarni faollashtiradi va ular sizni ushlab qolish uchun jiddiyroq harakat qilishadi. Jismoniy ofisga tashrif ba'zan shaxsiy uchrashuv yaxshiroq natija beradi. Operatorning ofisiga boring va menejer bilan uchrashishni so'rang. Ba'zi menejerlarda maxsus takliflar yoki chegirmalar berish vakolati bo'ladi. Ularga o'z ehtiyojlaringizni va boshqa operatorlarning takliflarini aytib bering. 5 qadam. Muzokara qilishga va o'zgartirishga tayyor bo'ling. Hech qachon birinchi taklifni qabul qilishga shoshilmang. Taklif qilingan tarifning barcha shartlarini aniqlashtiring. Agar sizning operatoringiz haqiqatan ham sizga yaxshiroq narsa taklif qila olmasa, provayderni o'zgartirishdan qo'rqmang. Ko'pincha yangi operatorga o'tish sizga xush kelibsiz bonuslari yoki maxsus chegirmalarni beradi. Ular ham ko'pincha ommaga e'lon qilinmaydi. Bu esa yangi yashirin tarifni topish uchun yana bir imkoniyatdir. 6 qadam. Barcha ma'lumotlarni hujjatlashtiring. Sizga taklif qilingan har qanday tarifning shartlarini yozib oling. Agentning ismini, qo'ng'iroq sanasini, taklifning barcha tafsilotlarini qayd qiling. Agar iloji bo'lsa, SMS yoki elektron pochta orqali tasdiqlashni so'rang. Bu kejarakda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan tushunmovchiliklarni oldini olishga yordam beradi. Masalan, agent sizga aytgan shartlar keyinchalik tizimda boshqacha bo'lib chiqmasligi uchun, xulosa qilib aytganda. Bu jarayon biroz vaqt talab qilishi mumkin. Lekin sizning harakatlaringiz natijasida o'yiga sezilarli darajada pul tejashingiz, xizmatlardan samaraliroq foydalanishingiz va o'zingiz uchun eng maqbul aloqa shartlarini yaratishingiz mumkin. Faqatgina qat'iyatli bo'ling va savollar berishdan tortinmang. Xulosa va yakuniy chaqirib mana aziz do'stlar, biz bugun mobil operatorlarning ko'pchilikka ma'lum bo'lmagan yashirin tariflari va maxsus takliflari olamiga sayohat qildik. Endi siz nafaqat bu tariflar nima ekanligini, balki ularni qanday topish va o'zingizga mosini tanlashni ham bilasiz. Siz endi operatorlar bilan muloqot qilishda kuchli pozitsiyaga egasiz, chunki siz savollar berishni, muzokara qilishni va o'z huquqlaringizni talab qilishni bilasiz. Yodingizda bo'lsin, operatorlar jim turgani bilan bu siz jim turishingiz kerak degani emas.
Sizning pulingiz va qulayligingiz uchun kurashishga haqlisiz. Bu ma'lumotlar sizga yordam berganiga umid qilaman va siz tez orada o'zingiz uchun eng foydali tarifni topasiz. Bu video siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, iltimos videoga like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun juda muhim. Shuning uchun kommentariyalarda sizning operatoringizdan olgan yashirin yoki maxsus takliflaringiz haqida yozing. Ehtimol sizning tajribangiz boshqalarga ham yordam berar. Agar sizda savollar bo'lsa, ularni ham kommentariyalarda qoldiring. İmkon qadar javob berishga harakat qilaman. Va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, chunki oldinda sizni yana ko'plab foydali va muhim ma'lumotlar kutmoqda. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.